Rossiyadagi patent muammosidan xalos bo'lish istagidagi hamyurtlarimiz uchun Rosuniversitet kompaniyasini taklif qilamiz. Rosuniversitet orqali siz nafaqat top mingtalik ro'yxatiga kirgan oliygohlarda ta'lim olishingiz, balki Rossiyada o'zingiz istagan oliygohga o'qishga kirgan holda 4 va 5 yil muddatga patent uchun pul to'lash majburiyatidan xalos bo'lishingiz mumkin. Rosuniversitet bu kelajagingiz uchun ulkan imkoniyatlar eshigi demakdir. Kerakli ma'lumotlar uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. South China Morning Post agentligining xabar berishicha, Vladimir Putin Xitoyga 19-may kuni kechqurun yetib borgach, 20-may kuni Si Szinpin bilan tor doirada rasmiy muzokaralarni boshlagan. TASS agentligining axborotiga ko'ra, Rossiya tomonidan muzokaralarda Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov, bosh vazir o'rinbosari Denis Manturov, shuningdek vitse-premyerlar Tatyana Golikova, Aleksandr Novak, Yuriy Trutnov, Dmitriy Chernishenko va boshqalar ishtirok etmoqda. Eslatib o'tamiz, muzokaralar yakunlari bo'yicha ikki davlat yetakchilari ko'p qutbli jahon tartibi haqida deklaratsiya qabul qilishni rejalashtirmoqda. Ma'lum qilinishicha, Xitoy va Rossiya yaxshi qo'shnichilik, do'stlik va hamkorlik to'g'risidagi shartnomani uzaytirishga kelishib olgan. Si Szinpin esa uchrashuvda xalqaro vaziyatdagi jiddiy o'zgarishlar fonida ushbu kelishuvning ahamiyati yuqori ekanini ta'kidlab, dunyo yana kuchlilar qonuni hukmron bo'lgan davrga qaytish xavfiga duch kelishidan ogohlantirgan. South China Morning Post'ni urg'u berishicha, Si Szinpin Vladimir Putin bilan muzokarada Yaqin Sharqdagi vaziyat hal qiluvchi bosqichga kirganini aytgan. Uni bildirishicha, harbiy harakatlarni to'liq to'xtatishni kechiktirib bo'lmaydi. Mojaroni yana qayta avj olishini esa mutlaqo qabul qilib bo'lmaydi. Bu degani Pekin Tehronga qarshi Washington va Tel Avivni yangi harbiy operatsiyasiga qat'iy qarshi degan gapdir. Rossiya prezidenti Vladimir Putinga ko'ra, so'nggi chorak asr davomida Rossiya va Xitoy o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 30 baravardan ortiqqa oshgan va bu ayni paytda rekord hisoblanadi. Aytgancha, Putin Xitoy poytaxtidagi uchrashuvda Moskvani Pekin uchun eng ishonchli hamkor va do'st bo'lib qolishiga va'da bergan. Shuning uchun bo'lsa kerak, Reuters agentligi Rossiyani Xitoyga tabiiy gazni eng arzon narxda yetkazib berayotganini qayd qilgan. Endi fakt. Reuters'ni Rossiya Moliya vazirligi makroiqtisodiy prognoziga tayanib xabar berishicha, 2027-yilda Xitoy uchun Rossiya gazi narxi 2021-yildan beri eng past darajaga tushishi mumkin va Pekinga yetkazib beriladigan gazni har 1000 kubometri 223,9 dollardan baholanishi kutilmoqda. Bu joriy yildagi narxdan 14% ga past va Gazpromni boshqa xorijiy mijozlari uchun belgilagan narxdan 34% arzon hisoblanadi. Endi Britaniyani G'arb boshlagan urushda taslim bo'lganini e'lon qilganiga oid xabarga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Guardian agentligining axborotiga ko'ra, Britaniya Rossiya neftidan 3-davlatlarda ishlab chiqarilgan dizel va aviatsiya yoqilg'isini import qilishga muddatsiz ruxsat bergan. Guardian'ga ko'ra, Britaniya uzoq yillar davomida Rossiya neftiga qarshi sanksiyalar joriy qilib kelgan. Shuningdek, London Hindistonni shu neft uchun tanqid qilib, Turkiyaga bosim o'tkazgan. Bundan tashqari, Britaniya Hindiston bilan Turkiyani Ukraina urushida Vladimir Putinga yordam berayotganlikda ham ayblagan. Qiziq tomoni shundaki, Rossiya neftidan hazar qiladigan Britaniya undan ishlangan yoqilg'ilarga ham taqiq qo'ygan edi. Ammo London ortiq bu urushda qurbon bo'lishni istamadi va taslim bo'ldi. Eslatib o'tamiz, London Rossiya neftidan ishlangan yoqilg'ilarni sotib olish uchun bergan litsenziya 2026-yilning 20-may kuni kuchga kiradi va u muddatsiz hisoblanib, davriy ravishda qayta ko'rib chiqiladi. Guardian'ni qo'shimcha qilishicha, yaqin orada Yevropani boshqa davlatlari ham xuddi London kabi yo'l tutishi mumkin. Endi Ukraina urushiga aloqador xabarlarga yuzlanamiz. E'tiborli bo'ling. RIA agentligining Rossiya Mudofaa vazirligiga tayanib xabar berishicha, 19-may kungi janglarda Rossiya qo'shinlari Xarkov viloyati tarkibidagi Valaxovka qishlog'ini egallashga muvaffaq bo'lgan va Ukrainani bir kunlik yo'qotishlari 1175 nafar askar, 5 ta avia bomba bilan 652 ta dronni tashkil qilgan. Bundan tashqari havo mudofaa tizimlari 20-mayga o'tar kechasi
aviatsiyasi Rossiyaning turli hududlari osmonida Ukrainaning 273 ta dronini urib tushirgan. Endi Kiyevni Latviya hududidan Rossiyaga qarshi hujum operatsiyasi rejalashtirayotganiga oid xabarga to'xtalamiz. Interfax agentligining Rossiya tashqi razvedka xizmati hisobotiga tayanib xabar qilishicha, Ukraina Rossiyaga Latviya hududidagi bazalardan turib zarba berishni rejalashtirmoqda va hozirda Ukraina qurolli kuchlarining dronlar bo'yicha operatorlari Latviyaning Adaji, Seliya, Lelvarde, Daugavpils va Ekaplis harbiy bazalariga joylashtirilgan. Rossiya mudofaa vazirligining ogohlantirishicha, bordi-yu haqiqatdan ham hujum Latviya hududidan amalga oshirilsa, u holda bu Latviyaning Rossiyaga qarshi urushga qo'shilganidan daraklik beradi va Moskva Latviya hududidagi bazalarni o'zini qonuniy nishoni deb hisoblaydi. Bu gapga esa tushungan tushundi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.